Assalomu alaykum. Omon yuribsizlarmi, hormanga. Kanalimizda yangilar bo'lsa, obuna bo'lib qo'yinglar, bir like bosib ketinglar. Tekinga-ku. Xudo xolasa, ertangi установка bo'ladigan oynalarimizni стеклопакет larni urib qo'ydik, dorilab germetiklab. Temir eshikka сетка larimiz ham bayna заказ beraverasizlar. Kelishib ishlab beramiz har xil turidan. Коричневый, мокрый, oq. Oynalarimiz boyna, plastik romlarimiz kelishilgan narxda ishlab beramiz. Har xil turdagi profillardan ishlanib turibdi, kelishib ishlab beramiz. Eshiklarimiz boyna plastik eshiklar. Qo'layna kelishilgan narxda ishlab beramiz. Eshik tashqi deysizlarmi? Коричневый deysizlarmi? Yana коричневый oynalarimiz. Orqasida yana oqlarimiz ham bor. Kelishib ishlab beramiz. Лист kesib berish xizmatlarimiz ham bor. Kimda kim kerak bo'lsa, подоконник larimiz ham har xil turdagilari bor. Kimga kerak bo'lsa, kelaverasizlar, telefonlashib, pastda telefon nomerlarini qoldiramiz. Форточка lar bor, har xil размер dagi окошка lar. Temir eshik, MDF, Aqua hammasidan bor. Adres Qirqizobodda. Kimga kerak bo'lsa, заказ etaverasizlar, pastda telefon nomerlarini qoldiramiz. Muddatli to'lov, bo'lib to'lash xizmatlarimiz ham bor. Kimga qiziq bo'lsa, har xil turda sizlar xohlagan uslubda naqd, bo'lib to'lash hammasi bor.